Kulguzul, kulipoli, kulgudan, bahre oli, kuydaymiz, quloq soling, bunga ne yetsin. Kulguzul, kulipoli, kulgudan, bahre oli, kuydaymiz, quloq soling, bunga ne yetsin. Assalomu alaykum Fotima opa. Va alaykum assalom olimjon. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Xush kelibsiz. Xushvaqt bo'ling. Assalomu alaykum zavqli onlar ko'rsatuvini aziz muxlislariga. Assalomu alaykum kulgu, kuy qo'shiqlarni, hajviyani yaxshi ko'radigan, san'atni yaxshi ko'radigan barcha shinavandalarimizga. Mana qarshimda ajoyib san'atkor, Muqimiy nomidagi musiqali teatr aktrisasi. Qalpoq, garimdori, hajvi ko'rsatuvlari aktrisasi Fotimaxon Nazarova. Xush kelibsiz. Rahmat. Mehmonimiz. Xush bo'ling. Bugungi zavqli onlar ko'rsatuvi yanada zavqli, yanada bir qiziqarli bo'ladi opa. Chunki sizni Xudo xolasa. Sizni muxlislaringiz, bizlarni yaxshi ko'radigan tomoshabinlarimiz yugurib kelib ekranni qarshisiga, qani nima hazillar bo'lar ekan bugun deb o'tirib olishdi. Sezib turibman opa. Assalomu alaykum. Hurmatli aziz yurtdoshlarimiz, muxlislarimiz, bor bo'linglar, omon bo'linglar. Sizlar bor, sizlar biz mana shunaqa qilib ijod qilamiz. Sizlar qo'llab-quvvatlab turmasanglar, biz ijoddan to'xtaymiz o'sha kuni. Fotima opa, bilasizmi? Zavqli onlar ko'rsatuvini bitta-ikkita sonli, yozgi sonlarida shu ovozim kicham ochilmayapti. Keling. Sabab? Sabab shu mana bu sovuq suv, muzdek suvlar, muzqaymoqlardan xushyor bo'lasizlar. Ayni mana shu ajoyiblarda asosan ehtiyot bo'lasizlar. Keling, mana shu ashulani men aytolmaganim uchun shu sizni ijroingiz bilan o'zingizga yoqqan bir quvnoq qo'shiqlar bilan keling, mana shu zavqli onlar ko'rsatuvini. Jonli ijro azizlar, zavqli onlar ko'rsatuvida. Qo'ldan kelgancha. Jonli ijro. Kerak emas osmondagi oy. Yetar bizga yerdagi chiroy. Oy shulasin og'ushida ekan ay. Men sen bilan qirolichaman. Kerak emas osmondagi oy. Yetar bizga yerdagi chiroy. Oy shulasin og'ushida ekan ay. Men sen bilan qirolichaman. La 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 la. Rahmat. Mana kayfiyatim ko'tarildi. Agar ijozat bersangiz, biz zavqli onlar ko'rsatuvida eng qiziqarli voqealar sahifasi bilan ko'rsatuvimiz boshlab olamiz. Bo'ldi. O'zingiz ham mana ekranga qarang, biz birgalikda tomosha qilamiz. Kayfiyatda bu ham? Albatta. Kayfiyatim ko'tarildi, yana ko'tarildi. Kayfiyatimga kayfiyat qo'shildi. Endi bitta narsa esimga tushib ketdi. Nima esimga tushdi? Olimjon. Fotima. Yoshligimda Zuhram egzaymiz biz. Fotima Zuhram. Albatta, Fotima Zuhram. Bir rus ayolinikiga mehmonga borib qoldik. Qo'shnimiz edi, uzoqroq. Keyin u mehmon qildi bizni. O'tirdik. Varendilar olib kelib boshladi. Murabbo. Murabbolar. Endi u varendi deydi-da. Вот, у нас есть варенье, вишневый, кейін анақа виноградный деді. Кейін ақырыда гранатовый деді. Шынақа қорқып кеттім. Ростыға қорқып кеттім. Зухра-зухра дедім, ұшып кетті да. Деді. Жүр гранатасы бар екен, біз өлдірады. Десем, ой, дүйімі, о, анар деген деді. Деп, ұшанда білген мен граната анарлығына. Talabalik davrlarda ham bo'lgan, masalan, meni hayotimda kuratorimiz telefon qilib qoldi. O'roz, qayerda yuribsiz? Soat 12:30 bo'ldi. Siz 12da kelishingiz kerak edi. Qayerdasiz dedim. Men sinf xonadaman, ustoz dedim men ham. Birdaniga. Men hozir pastga shunda tushdim, suv ichaman, tushdim. Bekoringni aytibsan, O'rozov. Shunda yoningga qaragin dedim, men turibman. Shunda yonimga svetoforda shunda yonimga qarasam, ustozim menga qarab kuratorimiz menga qarab gapirib turibdi. Yo'q. Juda ham ko'p bo'lgan. Men endi talabalikda bo'ladi-yu. Yana bir kun telefon qilib qoldim. Telefon jiringladi. Telefonni oldim. Alo dedim.
Xorazm qayerdasan dedilar. Men yo'ldaman, kelib qoldim mana o'qishga. Institutimizga kelib qoldim, ustoz desam, bekoringni aytsam, men Damashni telefoningga qilyapman. Albatta, talabalik vaqtimizda birinchi kursda hayvonlarni kuzatardik. Bir kursdoshimiz, endi ismini aytmayman, u taniqli hozir. O'sha kursdoshimiz xafa bo'ladi. Xafa bo'lib qolishi mumkin. Mirzabek akami? Yo'q. Aytmayman. O'sha kursdoshimiz jimda, hamisha jim. Oman aka bir kuni qani sanam biron narsa qilib kelasanmi, ey inson deb qoldi. Qilaman, bir hafta ruxsat bering, domla dedi. Bo'pti, bir hafta ruxsat beraman senga dedi. Va nihoyat bir hafta o'tdi. Keyin sahnaga chiqdi. Qani, marhamat, Balonchiyev, chiqing-chi, hunaringiz ko'rsating-chi dedi. Keyin endi hammamiz har xil hayvonlarni qilib chiqqanmiz. Unga navbat keldi. Shu anaqa qildida qo'lini ham qo'ydida aylandi sahnani. Hamma pichir-pichir-pichir. Sher-sher. Das yo'q, eshak bo'lsa kerak. Yo'q, ot-ot. Nimani topolmayapsiz? Topolmayapmiz. Domla jim, shunday qarab turibdi. Uzat. Deb qo'yardi, odatlar bor. Jim keldida, sekin. Wow. Wow. Deb qo'ydi. Shukrlikka ko'tarildi, shukrlikka ko'tarildi. Nima bu? Deydi. Keyin omalaga rahmat. Nima desa, cho'pon itdi. Og'irroq, salatdiroq. Cho'pon it ekan. Talabalik davrimda aytgan bitta qo'shig'imni mana shu aytib bersam, mayli. Mayli. Mana bir mazza qilaylik. Sho'g'li qilganmizda endi o'sha yilda. Yuragimda mana bir dardim bor, ey dardim bor. Mana olib kirgan domlaga arzim bor, ey arzim bor. Baho qo'ymay nozlanar, bilmam qachon rostlanar. Baho qo'ymay nozlanar, bilmam qachon rostlanar. Dekanatda to'rtta fandan qarzim bor, ey qarzim bor. Degan bir hazil qo'shilib bo'lardi. Yana bitta bor. Eng beg'ubor, eng bir haqiqiy chin fidoi talabani qo'shig'i. Qarang. Bir xonali kvartirada 15 kishi turar edik. Uy egasi kelib qolsa 13 tamiz surar edik. Sovqatib tonglar otguncha yotaman quyosh botguncha balkondagi taburetka hey bellarimga botguncha yana kayfiyat ko'tarilsin deb ashulay aytdik Fotimaxon opa. Ha. Bolaligingizda qanaqa bo'lgansiz aslida? E, bolaligimda sho'xi bo'lganmiz, zug'ra ikkalamiz bo'lganmiz, nima bo'lsa-ham. Shunaqa sho'xidik, o'g'il bolalar bilan o'ynardik. O'g'il bolalardan o'rtoqlarimiz bo'lardi ko'proq. Shu arini uyini ko'rsam bo'ldi. Mendan omon qolmasdi, hammasiga cho'p tiqardim. Ko'zim shishib, qachon qarasa labim shishib yurardi. Arilar uyini tozg'itib yurardi. Egizaklar juda ham birdamlikda, masalan, harakatlarni ko'taradi. Birdamlikda qilardik, haqiqatan ham. Keyin maktabda kimdir bizga urush e'lon qilsa, ikkalamiz borib solardik. Yakka-mayka bo'lmasmi? Yo'q, ikkalamiz borib solardik. Bejiz men bolalar, bolaligingiz haqida eslamadim, mana shu zavq qilyonlar ko'rsatuvda bolajon degan bir juda ham bir betakror biz bolalarimizni chehralarini, bolalarimizni juda ham bir uydagi holatlarini fotolarini slide show orqali tomosha qilamiz. Shunaqangi bir chiroyli kadrlarni ko'rasiz. Demak, azizlar, agar sizlarning ham shunaqangi bir-biridan quvnoq bolalaringizning fotolari bo'lsa, bizga jo'nating mana shu manzilga. Mana Fotima opa atroflarda yozib qo'ydik, mana shu manzilga jo'natinglar. Biz o'zingizlarga chiroyli qilib yana qaytarib ko'rsatamiz azizlar. Demak, zavqli onlar ko'rsatuvida bolajon sahifasi. Marhamat. Thank you.
birovni quloqdan ushlab onasi keldi. Dadasi, eshitdingizmi nima deganini? Anima dedi. 25 yoshimda aniq uylanaman dedi. To'g'ri yo'nalish ko'rsatishimiz kerak-ku. Shunaqa dedingizmi o'g'lim? Yo, unaqa deganim yo'q. Aytdingku bo'lam deyaptilar onasi. Yo, unaqa deganim yo'q. 25 yoshimda uylanamiz demadim men. Voy, hozir aytgan gapingni bo'yningga olgin bo'lam. Desa, "Ha, unaqa deganim yo'q. Men 20 yoshimda dedim." Dadasi dedi. Qarang. Mana shu o'g'limiz juda ham bir aqlli bola-da. 1 yoshlar o'g'limmi? Imron o'g'lim ko'rsatib onasi aytdi. Nimaga? Nima desam to'g'ri bajaradi. Nima ish bilsam o'z vaqtida qiladi. U endi 1 yoshar-ku. Yo'q, men shuni kuzatyapman-da, qarang. Bilasizmi, nima uchun bunaqa aqlli bo'ldi o'g'lingiz? Nimaga desam, chunki men homiladorlik paytimda baliqni ko'p yeganman-da dadasi. Shuning uchun bolangiz aqlli tug'ildi. Qaynanam ham shu baliqni ko'proq yeganda san ham aqlliroq bo'ladi. Hazillashib qo'yaman. Ha, ba turmushga chiqadi degan gapni eshitganda qo'shnimizni qizi kichkina bo'lgan. Hamma qizlar ulg'ayib, katta bo'lganda turmushga chiqadi eshitgan. Shu kelarmishda, ina, ha desa, qachon meni turmushga chiqaman dermiş. Ya uyat bo'ladi, qiz bola unaqa demaydi, sharmandasi. Hamma chiqyapti-ku ana. Turmush degan daraxtga dedi. Daraxtni o'ylagan ekan u. Daraxtni o'ylagan ekan turmushni. Turmushgami? O'sha daraxtga men ham bor edim. Yaxshi. Fatima opa endi oilada har xil holatlar, har xil voqealar bo'ladi-yu. Oila bilan bog'liq bir latifa esimga kelib qoldi. Shunday yigit kelib, onajon bilasiz bugun o'g'lingiz tug'ilgan kuni. Ha, bilaman, bolam boshing omon bo'lsin. Umring uzoq bo'lsin bolajonim. Onajon, bitta tug'ilgan kunimda erkalik qildim-da, endi bitta narsa so'ramoqchi edim. Ha, so'rang bolam. Mayli, bugun bir 3 ta qizni chaqirdim mehmonga kechqurun tug'ilgan kunimga. Ha, mayli bolam, kelaversin. Endi chaqirganim sababi shundan iboratki, shularning ichida qaysi biriga uylanaman? Shuni qani siz topa olasizmikan degan ma'noda onajon. Bo'ldi bolam, xo'p bolam. Kechqurun ziyofat boshlanib ketgan, hali 3 ta qiz kelgan mehmonga. Ziyofat tugagandan keyin onajon, sezdingizmi? Shu 3 ta qizni qaysi biriga uylanar ekanman? Ha, chapdan 3-chi qizil ko'ylakdagisiga. Ye, ona debdi. Yigit hayron bo'ldi. Qoyil qoldim, lekin qayerdan topdingiz ona? Qanaqa bildingiz desa, o'sha uchalasi kirib kelganda ko'zimga eng yoqmay turgan o'sha edi. Onalar sezgir bo'ladi. Aynan mana shu lahzalardan Muqimiy teatri aktrisasi, ajoyib san'atkorimiz Fatima Nazarovadan yana bitta jonli tarona. Ay, Janan bo'laman deb hammani kuydirasanmi? Kuygan bu faqirlarni yana yondirasanmi? Ey mehr hilol ko'chasidan o'tmaganim kim voy ay ay doday men asragan Ma sen yoshgina erding ham erkayu yoshgina erding sog'a berayin bormi sening asli makoning har yona boray chog'ma yoshgina erding ey mehri hilol ko'chasidan o'tmaganim kim voy ay doda Zafri onlar ko'rsatuvida yana bitta sahifa bor. Yo'q-a? Mana shu ekranda o'z birgalikda tomosha qilamiz. Kayfiyatni yana ham ko'tarib olamiz. Zafri onlar ko'rsatuvida yashirin kamera sahifasi. Marhamat. Ey! Sizning parasatingiz bormi, yo'qmi? Tushunmadim, nima deganingiz? Bizning uyga nimaga bir to'plingizda kirib keldingiz? Kechirasiz-ku, menga qarang, biror joyga yozib qo'yganmizda tufliga kirish mumkin emas. Men qayerdan bilaman, kirib kelaverdim-da. Nimaga keldingiz? Ye, sovchilikka keldim. Ye, yaxshi ko'rib qoldim, eshitdim, shunaqa qizingiz bor ekan. Xola? Ye, qanday xola? Ye, opa? Ye, qanday opa, ey? Ye, amma. Kimni so'rab keldingiz siz? Qanday amma? O'sha men o'sha sohibani uylanaman, qo'lini so'rab keldim oldingizga, buvijon. Alishi sohiba men-ku. Ey, qarab tursam, to'xtang o'tirim. Parasatliga o'xshab tursiz.
Mening shartim bor-da. Xo'sh, qanaqa shartingiz bor? Meni menga uylanadiganlar bor-ku. Xo'sh. Ichmaydigan, chekmaydigan, tippaydigan, urmaydigan yigitlarga turmushga chiqaman. Ichmaydigan, chakmaydigan, to'g'ri, lekin urmaydigani ham bo'lar ekanmi? Kanishda bo'ladi. Bo'lmabdi-da. O'zing bo'lmasan. Tirji qalay. Vaqtda shahzodam keladi hali meni. Yo'qoldim-a, men uylanishim kerak-ku, mana yoshim ham mana 40 ga kirdi. Menga qarada. 40 ga kirdingmi? 40 ga kirdim. 41 ga kirishni xohlasang, mening atrofimda aylanma, tirji qalay. Shunaqa gaplar. Fatima opa muxlislaridan topdinglar, o'sha qalboq ko'rsatuvdagi Sohibaxon obrazidan bir lavhacha o'ynab berdik sizlarga. Men endi men birinchi marta yigitingizni o'ynadim. Yo'q, yaxshi, yomon emas. Sohibaxon endi o'sha betakror Sohibaxon. O'sha. Demak, yana bir bor ko'rsatuvimizni bugungi ajoyib mehmoni aktrisamiz Fatima Nazarovaga musiqali aktrisamiz Fatima Nazarovaga rahmat deymiz. Qiziqarli, bir-biridan quvnoq obrazlarni yaratavering. Ijodiy bardavomlik, ijodiy barkamollik tilayman opa. Rahmat. Bir narsani aytib o'tayish bu xonada, maylimi? Ayting, ayting. Mana shu ustozlarimiz Qalpoq hajviy ko'rsatuvining ajoyib aktyorlari, mana Rahmonali Surapov bizni boshlig'imiz desak ham bo'ladi. Nima deydiz? Truppani direktor. Rahbarimiz. O'zlari ssenariy yozadilar, o'zlari ijod qilib, o'zlari hamma jarayonni bizga to'g'irlab, shunday qilib non qilib chayna beradi, keyin biz yutamiz uni. Shu fursatdan foydalanib, shularga rahmatimni aytmoqchi edim. Mana shu zavqli onlar ko'rsatuvimizni ko'proq ko'ringlar sizlarga iltimos. Zerikmaysizlar. Qalpoq ko'rsatuvimizni ko'ringlar. Xo'p, o'zimiz ham reklama qilib oldik. Azizlar, keyingi ko'rsatuvlarimizda didorlashguncha xayr, salomat bo'ling. Mahalla kanalida qoling. Xayr.